Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Yaxshimisiz? Ha, millionda chiqasiz, aka? Ha, ko'z. Bitta rasmga tushib olay, aka. Hop. Hoppa. Bo'ldi, Rahmat aka. rahmat. Sog' bo'ling. Charchamang. Charchamang. Gap yo'q, ijodga omad. Rahmat. Aka, assalomu alaykum. Uzoqdan ko'rib qoldim. Bravoda chiqarmaysiz, aka. Bitta rasmga tushib olsam bo'ladi? Hozir kelding-ku, hozir. Million kosmos dedim. Tushding rasmga ketding. Bravoda chiqarib chiqili bunaqa kibrlanma, aka, baqir chaqir. Shu просто rasmga tushib olaylik, omma. Ustimdan kulyapsan, syomka qilishim kerak hozir. O'zim syomkam bor. Ustingizdan kulaman aka, o'zingizda bo'vering. Tushmayman desangiz bo'ldi, tushmay Yosh qo'yaman. bolamsan, hozir kelding-ku oldimga. Yosh bolaga o'xshamanmi? Adalji. Hozir o'zing kelding-ku, o'zing kelib Assalomu alaykum aka, bitta rasmga tushib. Kim kim birinchi keldi? Bu keldi. Kim birinchi kelganini bilmayman. Ha, o'zi ham adashib qoldi. Yo'q. Kameraga olyotdi aka. Rozi bo'lasiz. Postga qo'yamiz. Qadrdonlar, videoga bitta like bosib qo'yamiz. Uchta uchta bir xil bo'ldik ana, uchta bir xil. Bo'ldi. Faqat kiyimimiz boshqacha. Biz boshlarni emas, o'zlarini hurmat qilib keldi u. Bo'ldi, rahmat aka. Abdushu, omad uzr, vaqtingizni oldik. Salomat bo'ling. Yomon bo'ldi lekin.